Xyuston, biz Oyga yetib keldik. Sizlarni birinchilardan bo'lib Oyga qadam qo'yganingiz bilan tabriklayman. Biz buni uddaladik. Ha. Amerikaliklar doim birinchi. Menimcha, biz birinchi emasmiz u. Mahallani obodonchiligiga qarash. Somsaxonaga sovus qilaman oma. Chapillamay, mol osh ko'rmaganmisan? Men sizga necha marta aytganman, shakar opam qiling osh qilsangiz deganman. Ye, ana yerdan mehmonlar kelishdi. Oyda biza birinchimizmi desam, o'zbeklar osh yeb o'tiribdi. Ye, Indirjit, Indirjit, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Saturn, akangni qo'liga suv quy. Qani, o'taveramiz a. Assalomu alaykum. Bobodan nafis yo'qmi? Sigaret bor. Ya, rais vohidida bilib qoladi. Yana nos so'rayapsanmi, qo'yag'i? Bor mollar atayin tozala. Yuring aka, keling. Va akalaring skafandrini teshib qo'yishmagin, o'lib qolmasin. Qoyil, lekin biz yillar davomida bu yoqqacha taylanib keldik. Siz qalaqib kelib qoldingiz. Bir kun qo'm paykalda yotuvdim. Uchar likopcha shunday uchib keldi-da, ichidan yangam tushib kelyapti-yu. Yurak bitada urdi-da, shundan beri oydaman. Erkaklarni oldida jittillama, rashkim yomon. Bor ichkariga kirib o'tir. Давай. Chanqagandir sizga, yuring suv beri. Mana, Plavisti yangi chiqqani. Moviy malinali ta'mi. Ha, endi oshirib yubordingiz. Oyda to'ki nima qilsin? Холодильник qanaqa qilib ishlayapti? Bechorani bir marta chaqmoq urdi, shundan keyin o'zidan to'y chiqaradigan bo'lib qolgan. Mehmon, qani suvlardan olingchi. Bu moviy malina Amerikada yetishtirib chiqariladi. Ha, iye, Amerikacha ta'm. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Ana. Oyda ham trendda u. Ye, mehmon, ha siz icholmaysiz, skafandringiz bor. Keling, yechib qo'yaman. Qima, immunitet past bolalarga o'xshab. Napas olaver, bu yerda havosi Toshkentniki bilan bir xil. Rostmi, hammasi tug'ma, kayfiyatni qochiradi, orqangdagi grija. Mana shu bir soat turasiz. Keyingisi kim ekan? Sizda nima kasallik? Tomog'im og'riyapti. Ha, tomog'ingiz og'riyapti. Og'zingizni oching. Ye, nima qildingiz? Qo'yag'i surtib qo'ydim. Ovozingiz ochilib ketadi. Endi muzikalar chiqarib yuborasiz. Qani, Jekson, Jekson. Indirjit nima bo'lyapti? O'g'il toy ko'p sigaret chekib qo'yapti. Ye, ko'p chekyaptimi? Somsaxonaga sous qilaman hozir, yurma yoqqa. Ko'ryapsizmi, o'pkasini qurum bosganda chekaverib. Hali pechkani turbasini qoqsa chiqadi-yu. Yana chekasanmi? Yana cheksang skripkaga sim qilaman oma. Siz qayog'ingiz og'riyapti? Mayog'im og'riyapti. Qayog'ingiz? Mayog'im nima mayog'im? Ha, mayog'ingiz qayog'ingiz? Ha, gemoroyman demaysiz. Hamma oldin ich shartmi? Ya hamma keldi, amma keldi. Amma giyoh tayyorlab qo'yamiz, bemorlarni klizma qilamiz. Kim bu pushtipan teri? Shuda menga azob berayotgan. Haligi silab davolayotgan ekansiz. Ya men sizni qayeringizni silayman? Ha, ichkilikdan, sovuqdan, achchiqdan asrasangiz bu qo'zg'amaydi jonivor. Ha, qo'zg'ayotibdi, kuchlisi ekan. Oy, taksida ham o'tira olmayapman. Ha, o'tiravering tog'a. Mana o'tkazgani qo'ymayapti-da, qiynab tashladi. Bittada yo'qotaman. Meni hali tabibinskiy deyishadi. Ishonmaysiz, ishonmasangiz ishib keting, chuqurchaga tushib keting. Hozir dori nomini aytaman, taypay bilan qirilib ketadi. Flubodiya 600. Вот это поворот! Voy, voy yo'qoldi. Yo'qoldi. Voy massa. Voy. Ya, bol, hijolat qilib o'tirib turavermang. Ustoz, oyog'ini osmonda osib qo'ygan bo'lasiz, miyasi bilan yerga tushdi. Qo'yag'i surtib qo'yinglar, yaxshi bo'lib ketadi. Dada kubiga oldim. Ye, mana desa o'ltay. Nimadan yetdingiz buni? Просто sotib oldim. Bo'pti, uyga kir, jim o'tirgin, homma, men ishga ketyapman. Dada, siz bilan ishga boray, mashina minishni o'rgatib ketasiz. Yo, Muka, sen uyda o'tir, homma. Boray. Yo'q, ha. Boray. Sekin, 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 ey. Sekin o'g'iltoy, sekin, sekin. Ye, dada, to'rimizdan mashina kelyaptimi? Voy, stressga o'tiribsan, sekin. To'xta, to'xta, Dada, shuncha yosh bolaga boshini berib bo'lmaydi-da. Boqimga o'tirib olding, bo'lmasa aql ishini qilib. Sevası ona da sevası. Dada, emas, somsalar uchburchak emas. Bunday dumaloq. Sen kuyma dedi. Somsada merjigar nima qilyapti? Dada, mashinangiz qizib tursin dedim-da. Assalomu alaykum. Kim somsani yarimta yarimta qilib tishlab ketdi? Ha, o'g'lingizda? Aka, men dadam Jizzaxdagi tandirchada ishlaydi. Somsalari shirin, 3 xil somsa yopadi. Ha, Jizzax shahariga dastavka tekin. To'y va marosimlarga ham somsalar yetkazib berishadi. Siz dadangiz unaqa emas. Voy bolam, tirikmisan? Dada bitta somsa qolib ketibdi. Yasha, hoy! Hoy, hoy, Yasha, hoy! hoy, hoy, Yasha, hoy! hoy. A, parasati yo'q, mososiramay o'la. A bolalarni so'kormang. Hozir hoy hoy qilib qo'yaman, jim o'tir. Yasha, hoy! Hoy, yoy. Chiroyli qil, jahl qilmasdan. Yasha, hoy! Hoy, hoy. Endi hammasini uyini talashyapsanmi? Dada, olma bermayapti. Meniki bu. Bo'kkini yeysanlar mana shu olmani. Dada, hammasini yeyolmaymiz-ku. Yeysan! Tez-tez bo'l, yana bir so'ngka turibdi. Yeysanmi? Ikkinchi aka ukalar narsa talashishgan, Voy dadasi, bolalarimga nima qildi? bo'kib qoldi. Endi nima qilamiz? Ha, hozir klizma chaqirganman. Yana o'zi ham keldi. Kimdan boshlaymiz? Rahimboy o'g'lim, qaydasan? Zapravkadan chiqdim dada, tinchlikmi? Kim bilan kelading? Shu Ruslan ukam yeysiz. Dada, mana hozir qaytyapman, esimdan chiqib qolibdi, uzr. Tez-tez kel, qo'y yog'i. Bu darmet bolalar dastidan Xonsaroyda Megaplanetda oldida joylashgan Xonsaroy yulduzi loyihasida uy olib chiqib ketamanmi deyman-da. Gazga hayda. Gaz oldim dada. Senga gaz olamiz. Ha, parosati yo'q. Dadam uxlayapti ham demaydi. Boshimda, qoq boshimda. Xo'p. Hozir somsaxonaga sous qilaman. Dada, Malibuingizni burib, oltini yo'q qilib, lab o'qib qo'ydim. Ha, zarar ko'rdi, yana mashinani urdingmi? Dada, naborot zo'ru, palasaga kelganingizda bunday qilib qarab qo'yasiz, bosmadimmi deb. Ye, dadam yangi mashina olibdimi? Solishli aka. Dada, Ha. Ruslan aka ukalari bilan urdi. Endi nima yuradi? Ko'ziga otverka tiqib oldim. Uni nimaga shunaqa qiladimi? Choling beramisan. Dada, qarang, fint ko'rsataman. Yo, bolam, bolam. Hech narsa qilmadi. Ye, o'nayni. Dadamni men sizni ko'ryapman. Hormanglar, hormang. Qochmang, yuzingizni skrinshot qilib oldim ko'zimda. Ayam qiladi. Jon bolam, faqat ayangizga yetmay qo'yma, xohlagan narsangizni olib beraman. Rosta. Qaydan olding qo'lingdagini? Aytaman, ona aziz, dadamni bitta toltayda bitta qiz bilan ushlab oldi. Yetmayman deganing-ku. Aytaman, gitasi yo'q ekan ichida. Men diskotekaga bormoqchi edim gitada, tufli bor joyga. Aya bitta toltayda bitta qiz bilanchi gaplashib turishgan ekan. Aytma, PlayStation beraman dedi. Yo'q deb sizga aytdim. Men echkimanda. Xotin, nima olib bering? Kitana win. Aya, fatality qiling.